Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi mavzuimiz bu present continuous, ya'ni hozirgi davomiy zamon. Darsimiz davomida biz present continuous zamonini ishlatish qoidalari va darak, ya'ni pozitiv shaklini tuzilishi haqida gaplashamiz. Qanunda boshladik. Present continuous zamoni aynan hozir sodir bo'layotgan narsalarni tasvirlash uchun kerak. Keling, yasalish formulasini ko'rib chiqamiz. Ha, bu formulani ko'rinishi ancha murakkab. Demak, bizda birinchi bo'lib subject kelyapti, ya'ni ega. Undan keyin to be yordamchi fe'li hozirgi zamon formasida kelyapti. Am, is, are ko'rinishida. Keyin esa biz asosiy fe'limizga, ya'ni verbga ing qo'shimchasini qo'shyapmiz. Va undan keyin object kelyapti, ya'ni to'ldiruvchi. Misol keltiramiz. I'm writing an essay. Men insho yozayapman. She's reading a book. U kitob o'qiyapti. They are playing tennis. Ular tennis o'ynayapti. Endi esa biz present continuous zamoni qaysi holatlarda qo'llanilishini ko'rib chiqamiz. Birinchi holat bu qachonki biz nutq so'zlanib turgan paytda davom etib turgan ish harakatni ifodalasak. Misol uchun, Where is Timur? He is having a bath. Timur qani? U vanna qabul qilyapti. Ikkinchi holat bu qachonki biz nutq so'zlanayotganda bajarilmayotgan bo'lsa-da, hozirgi zamonda vaqti-vaqti bilan sodir bo'lib turgan ish harakatlar haqida gapirsak. Misol uchun, Karima wants to live in China. She is learning Chinese. Karima Xitoyda yashamoqchi ekan. Shuning uchun u Xitoy tilini o'rganyapti ekan. 3-holat bu hozirgi zamondagi ma'lum vaqt oralig'ida sodir bo'layotgan ish harakatni tasvirlasak. Misol uchun, I'm working this evening. Men bugun kechqurun ishlayapman. Va 4-holat bu qachonki biz hozirgi paytda bo'layotgan o'zgarishlarni tasvirlasak. Misol uchun, Your design skills are getting better. Sizning dizaynerlik qobiliyatlaringiz yaxshilanib bormoqda. Bugungi darsimiz shulardan iborat edi. Kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling.